Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Sizlarga tavsiya qiladigan bugungi variantimiz, nasib bo'lsa, Maftunabar yo bo'lmasam Universitet Texnologический, aniqroq lokatsiya chap qo'limizda chinor joylashgan. Shunaqangi chiroyli парковка hamda bolalar xizmati uchun ajratilgan joylari, bolalar maydoni yo bo'lmasam mana bunaqangi dam olish joyi, juda ham zo'r joyda joylashgan yaxshigina kvartirani sizga tavsiya qilamiz. Kvartirani ichiga kirib, qolgan ma'lumotlarni beramiz, ketdik. Ana, kvartiramizga yetib keldik. Kvartiramiz, aytib o'tganimizdek, Universitet yo bo'lmasam Maftunabar, buyog'i Chinor restorani, aytib o'tganimizdek, kiraverish прихожий proyektini hamma biladi. Panelli uyimiz to'rt qavatli imoratimizni uchinchi qavatda joylashgan. Chap qo'lda bizani санузел. Biza proyektini bilishadi ko'p kishi, faqatgina shu remontini yo bo'lmasam lokatsiyasini aytib o'tamiz, xolos. Narxi qiziqtiradi odamlarni. Mana shu Vesta, mana shu sotuv markazidan gaz plitalar, кухонный garniturasi, borib turib ovqatlanish uchun sharoit qilsangiz bo'ladi. Eshik hamda deraza qismlari almashgan to'lig'icha, главный eshigimiz ham yaxshisidan qo'yishgan. Hammomni ko'rsatdik. Endi kvartiramizni xonasini ko'rsatamiz. Mana bunaqangi dekor plast, mana shu sotuv qurilish mollaridan mana shu chiroyligina remontdan chiqarishgan. Uyimiz chiroyligina yaqinda remontdan chiqarishgan, shundoqqina 30ga o'tadi demoqchiman. Narxi juda ham chiroyli. 25 500 AQSh dollarida taqalgan holati degan dedilar, endi bilmadim. Yana savdosi bormi, yo'qmi, unga lekin javob berolmayman. Oxiri ana shu 25 500 dedilar. Mana bu balkon qismi ham bor. Bitta tashqari qismini ko'rsatgan Ozodjon. Juda ham yaxshi holatda balkon qismidagi deraza qismini ham, mana shu verandasini ham chiroyli qilib, akvaplast deraza qismlaridan, вот, deraza romlaridan remontdan chiqarishgan, almashtirishgan. Yaxshigina xonadon sizga tavsiya qilamiz. Nasib etsa, nima deydi, mana shu o'quv mavsumiga juda ham zo'r joy. Ha, shu holatiga agar olib turib, mana shu student, ha, mana shu studentlarimizga oddiygina ijaraga bergan holatingizga ham kamiga 2,5 millionga sizga daromad keltiradi. Yo bo'lmasam o'zingiz yashang, yo farzandingiz uchun olib qo'yadigan yaxshigina joy. Lokatsiyasi juda ham zo'r. Chap qo'limiz Chinor, bu tomoni Universitet Texnologический, Maftunabar deb kelaverishadi, nasib bo'lsa. Yaxshi joy. 25 500. Pastda yana raqam qo'yib beraman. Xudo xohlasa, bizlar bilan aloqada bo'ling, ushbu xonadonimizni sohibiga aylaning. Этаж любимый, to'rt qavatli imoratimizning 3-qavatida. Layk bosish esdan chiqmasin, salomat bo'ling.